So'nggi paytlarda haydovchilar tomonidan yo'llarda tezlikni oshirish oqibatida mudhish yo'l transport hodisalari sodir bo'layotgani hech kimga sir emas. Bu kabi hodisalarning oldini olish maqsadida yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan tun-kun bir qancha chora-tadbirlar belgilanib, ishlar tashkil etilgan. Afsuski, ayrim haydovchilar bu ishlarni noto'g'ri tushunib, xodimlarning xizmat faoliyatiga to'sqinlik qilish, qasddan xalaqit berish kabi harakatlarni sodir etish holatlari ham kuzatilmoqda. Shunday qilg'iliklardan biri M41 xalqaro avtomobil yo'lida sodir etildi. Multiradar xizmat avtomashinasini to'xtatib, mana bu tarzda qarshilik ko'rsatgan yigitlarning ishi sudda ko'rib chiqildi. Deno tumani jinoyat ishlari bo'yicha sudning qarori bilan huquq buzarga nisbatan 15 sutka qamoq jazosi tayinlandi. Kalit olgandan keyin o'zini tortish uchun nima qildik? Kalitni olmoqchi bo'ldik. Mashinaning ichidan Gaya xodimini ishiga xalaqit berganimiz uchun buni tushunamiz, uzr so'raymiz. Noto'g'ri ish qilganimiz uchun tushunib yetdik, pushaymonman. Ming bor pushaymonman. Nima vazifa bajarayotgan ekan Gaya? Shu yerga xizmat vazifasini bajarayotgan. Nima uchun? Nima xizmat vazifasi bajarayapti? Nima uchun o'sha yerda xizmat olib boryapti u? Yuqori tezlikni. Nima qilar ekan yuqori tezlikni? Aholi punktida yuqori tezlikni nima qilishsin? Nazorat qilish. Ha, yuqori tezlikda haydasa boshlanadi nima bo'ladi? Avariya sodir bo'lishi mumkin. Ularda o'sha yerda xizmat olib borgani yaxshi ekanmi, yomon ekanmi? Yaxshi. Nima shuni avvalan bilarmidingiz? Xatoni tushundim, komandir. Ha, biz shu xavfsizligimizni ta'minlash uchun oila a'zolarimizni, boshqa ko'chadagi hammaning xavfsizligini ta'minlash uchun shular xizmat beradi. Biz endi bir aholi yashash punkti haqida yo'l belgisi, qaysi yo'l belgisi bo'ladi? 522 yo'l belgisi nima degan? Tushunmasangiz nima ekan ishga aralashasiz? Ko'rdingizmi? O'sha bilmaganligingiz uchun, huquqiy bilmingiz yo'qligi uchun ko'chada yurish-turish tartibini, jamoat tartibini buzayapsiz. Ichki ishlar xodimlarini noqonuniy xatti-harakat haqida sizga shubha tug'ilsa, siz yuqori turuvchi organiga, ya'ni ichki ishlar boshqarmasiga yoki ichki ishlar vazirligiga yoki hududiy prokuratura organlariga xabar berishingiz kerak. Tushundingizmi? Tushundim. Agar vaqtni orqa qaytganda boshqa buni gay xodimiga, boshqa nimalarga davlat xizmat qiladigan xodimlarga boshqa birontasiga ham xalaqit bermasdan ishlariga unda to'sqinlik qilmasdan harakat tezligini pasaytirib iloji boricha hamma qoidalarga rioya qilib yurishga harakat qilamiz. Boshqalarga maslahat bermayman bu ishni qilishini yaxshilikka olib kelmasligini bildim. Yigitcha qilgan xatosini tushunib yetdi deb o'ylaymiz. Lekin oramizda hali bu qilmishni sodir etib kelayotganlarga xulosa qilish uchun vaqt bor.